ham mening vatanim qayerda? Sukunat tugashi uchun boshlandi aytishlaricha dunyoning donishmandlari orasida. Ko'rgan har bir kishining qayg'usi bor. Bugun hech kimning sirdoshi emas. Biz hech kimning do'sti emasligini boshdan kechirdik. Kulish qiyin va yurak g'amgin. Ko'ylagingizning har bir burchaginam zo'rlik bilan guruh bo'lib o'tirish qiyin. Va yurak butun dunyo uchun g'amgin. Ey yurak, oshkor qil, avaralik ham o'z dunyosi bor. Chunki bu tizimda siz aql deb ataydigan narsa shunchaki yolg'on. Men uysiz bulbulman, o'tlarda yo'limni yo'qotdim. Men surgunimning asiriman, vatanimni yo'qotdim. Hayot men uchun qiyin, boshqalar uchun oson edi. Lekin o'tmaydi, bilingki, har kuni bir xil qayg'u, har kecha bir xil olov. Tashqaridan tabassum qilyapman, lekin ichkaridan tog'lar qulab tushadi. Balki men otlarni qafasdagi bulbul kabi yaxshi ko'raman. Lekin hatto ot ham mening vatanim bo'lmaydi. Hayot men uchun qiyin, boshqalar uchun oson edi. Hayotimning eng yaxshi kunlari surgunda o'tdi. Ko'ylagimning har bir burchaginam men hali ham tabassum qilishga majbur bo'ldim. Har lahza yara. Balki men aqldan ozgandirman. Hech bo'lmaganda avaralik dunyosida bu ruh shu yerda yo'q. Men uysiz bulbulman, men uysiz bulbulman. Men vatanimni yo'qotdim, lekin qo'shig'imni kuylashda davom etaman. Chunki agar bulbul kuylamasa bahor kelmaydi va men hali ham bahorni kutaman.